Объявлено в международный розыск. Этого не может быть, я гражданка другого государства. Если вы будете сопротивляться, мы будем вынуждены применить силу. У нас есть ордер. Так, стоп. Mana. Assalomu alaykum, qizlar. Men hech qachon NL mahsulotlarini ichmaganman. Birinchi marta ichyapman. Zamiradan oldim. Bu отёк larni ketkazadigan mahsulot. Bir kunda bitta стик ichyapman. Отёк larim ketyapti va minus endi 2 kilo deyolmayman, lekin 1 kilo minus bo'ladi. Chunki hozir issiq, ko'p suyuqlik ichamiz va natijada отёк lar. Shu mahsulot menga juda ham yordam beryapti yozni issig'ida. Va mana bunday гель для душа olganman. Terim juda ham quruq, lekin bu gel xuddi krem surgandek terimni juda ham yumshoq qilib qo'yyapti. Shuning uchun tavsiya beraman. Ichib ko'rdim, gelni ishlatib ko'rdim, shuning uchun tavsiya beryapman. Zamirachaga murojaat qilishinglar mumkin. Zamira yo'q demasdan har qanday mahsulotni jo'natishga tayyorlar. Katta rahmat.